Ya nima qilyapsiz? Bankani emas, stolni tashlang. Sifatini tekshirish kerak, u yerda baquvvat zo'ridan bo'ladi, akalar. Stol stullarni оптом joydan so'raganlar uchun оптом arzon joyga yetkazamiz. Bu yerda, akalar, do'konlarda 150 dollar sotilayotgan stol stullar o'ta arzon, yarim narxidan ham arzon bo'lib ketdi. Ko'rishlaring mumkin, mana bu yerda kreslo fasoni bo'ladi. 6 kishiligin narxi, akalar, 3 million 600 ming so'm, доставка si O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishilgan holatda. To'rttalik kerak deganlar uchun 2 million 200 ming bo'ladi. Mana shu doniga olaman deganlar uchun, akalar, narxi 1 milliondan bo'ladi. Доставка si O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishilgan holatda. 8 talik kerak menga deydiganlar uchun, xohlovchilar uchun stol fason, xohlovchilar uchun kreslo fasonda narxi 5 million 200 ming so'm. Ko'proq olganlar uchun narxida скидка lar qilib berishadi. Mana shu bir donasi, akalar, 500 ming so'mdan chiqarib berishar ekan. Турецкий fasonlar narxiga kelamiz, akalar. Mana shu o'ta zo'ridan bo'ladi, narxi 750 ming so'm. Xohlovchilar uchun sariq, tillo rang bemalol chiqarib berishaveradi. Краска si o'chmaydi, ko'chmaydi, hech narsa bo'lmaydigan bo'ladi. Arzonroq kerak deganlar uchun narxi 650 ming so'm. Доставка si O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kelishgan holatda. Pastda telefon raqamlari, bemalol aloqaga chiqarsizlar. To'liq video Seldoz YouTube kanalida.